Assalomu alaykum. Efirda Ichki ishlar vazirligi axborot xizmatining haftalik dayjesti. Studiyada Bunyodjon Azamatov. Jizzax viloyati ichki ishlar organlari xodimlarining tezkor tadbirlari natijasida Zomin tumanida joylashgan savdo markazida ayollar va bolalar kiyimlari hamda parfumeriya mahsulotlari o'g'irligi bilan bog'liq jinoyat fosh etildi. Zomin tumani Qayirma mahallasi hududidagi Madinam savdo markazi doimo xaridorlar bilan gavjum. Kimdir o'zi uchun, yana qaysi birlari farzandlariga kiyim, o'yinchoqlar savdo qilish uchun kelgan bo'lsa, yana birlari jigarbandlari bilan bolalar maydonchasida vaqtini cho'q o'tkazishni niyat qilgan. Ammo ular orasida g'araz maqsadda kelganlar ham topiladi, afsuski. Xususan joriy yilning may oyi boshlarida tadbirkor tomonidan mahsulotlar taftishdan o'tkazilganida kamomat aniqlandi. Ma'lum bo'lishicha 26,5 million so'mlik bolalar va ayollar kiyimlari, sumka hamda parfumeriya mahsulotlari yo'qolgan. Zomin tuman ichki ishlar organlariga mazkur qonun buzarlik haqida xabar berilganidan so'ng soha xodimlari tomonidan o'g'irlikni qisqa muddatda fosh etish yuzasidan vazifalar belgilanib, zarur chora-tadbirlar ko'rildi. Olib borilgan tergovga qadar tekshiruvlar davomida tumanning Sharof Rashidov mahallasida istiqomat qiluvchi 1993-yilda tug'ilgan ayol Jizzax shahrida yashovchi voyaga yetmagan qiz bilan birgalikda mart oyidan may oyi boshlariga qadar mahsulotlarni o'g'irlashgani oydinlashdi. Qisqasi, hech kim bilmaydigan qabilda qilingan ish ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan fosh qilindi. Endilikda qonun buzarlar amalga oshirgan qing'irliklari uchun javob berishlariga to'g'ri keladi. Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati kiber xavfsizlik bo'limi xodimlari tomonidan fuqaroning bank kartasidagi 75 million so'mdan ortiq mablag'larni o'g'irlagan 2 nafar amaliyotchi talabalar qo'lga olindi. Ularning har biriga nisbatan sud tomonidan ozodlikdan mahrum etish jazosi tayinlandi. Termiz shahri Tuproqqo'rg'on mahallasida yashovchi fuqaro 102 xizmatiga murojaat qilib, bank kartasidan ilova orqali 75 million 700 ming so'm pullarni noma'lum shaxslar yechib olganligini ma'lum qilgan. Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati kiberxavfsizlik bo'limi xodimlari tomonidan olib borilgan tezkor surishtiruv ishlari natijasida aksiyadorlik tijorat banklardan biriga amaliyot o'tash uchun borgan 2 nafar talaba bankning barcha sirlarini o'rganib borishganligi aniqlandi. Talabalar o'zaro kelishib, tanishining nomiga SIM karta rasmiy ularning uyali aloqa vositalaridan foydalangan holda bank xodimlarini aldab turli amaliyotlarni bajarib, ariza muallifiga tegishli bo'lgan 75 million 700 ming so'm pullarni o'g'irlashgan. Shundan so'ng Termiz shahrida joylashgan bankomatlardan shapka, qora ko'zoynak, tibbiyot niqobidan foydalangan holda o'zini tanitmaslikka harakat qilib, pullarni naqdlashtirib olgan. Gumonlanuvchilar tezkor texnik tadbirlar natijasida qisqa fursatda aniqlanib, ulardan telefon apparatlari, ko'plab bank kartalari ashyoviy dalil sifatida rasmiylashtirildi. Shuningdek, ulardan biri onasiga berib yuborgan 59 million 800 ming so'm miqdordagi naqd pullar xolislar ishtirokida hujjatlashtirib olindi. Holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, to'plangan hujjatlar sud organlariga yuborildi. Sud qaroriga ko'ra, ular Jinoyat kodeksining 169-moddasi 3-qismi B bandi bilan aybli deb topilib, biriga 2 yil 3 oy, ikkinchisiga esa 2 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Oliy ta'lim dargohini bitirish arafasida turgan bo'lajak moliyachilar qilgan xatosi va sodir etgan jinoyati ortidan rasmiy ish joyiga emas, afsuski, jazoni ijro etish muassasasiga yo'l oldi. Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati kiber xavfsizlik bo'limi xodimlari tomonidan odnoklassniki.ru ijtimoiy tarmog'iga joylashtirilgan ayol kishining suratlariga ishlov berib, uni tarqatish bilan qo'rqitib, pul va qimmatli buyumlarni talab qilgan shaxs qo'lga olindi. Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati kiber xavfsizlik bo'limi hamda Samarqand tumani ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan odnoklassniki.ru ijtimoiy tarmog'iga joylashtirilgan ayol kishining suratlariga ishlov berib, uni tarqatish bilan qo'rqitib, pul va qimmatli buyumlarni talab qilgan shaxs qo'lga olindi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i nomiga ariza bilan murojaat qilgan ayol Odnoklassniki ijtimoiy tarmoqga joylangan shaxsiy rasmlarga ishlov bergan tarmoqning anonim foydalanuvchisi u bilan bog'langanini bildirgan. Pornografik tusda ishlov berilgan rasmlarni tarqatmaslik va o'chirib yuborish evaziga jami 6500 AQSh dollari bir dona iPhone 13 Pro Max rusumli telefon apparati hamda bir dona erkaklar tilla zanjirini talab qilayotganligini ma'lum qilib, unga nisbatan qonuniy chora ko'rishni so'ragan. Kiberxavfsizlik bo'limi tomonidan olib borilgan texnik ishlanmalar natijasida anonim profil egasi Samarqand shahrida yashovchi 1987-yilda tug'ilgan shaxs ekanligi aniqlandi. O'tkazilgan tezkor tadbirda u talab qilgan pul va buyumlarni olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 165-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, gumonlanuvchiga nisbatan qamoqqa olish tarzida ehtiyot chorasi qo'llanilgan.
Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati tomonidan 40 gektar yer maydonini 500 million so'mga elektron auksionda yutib berish evaziga 10 ming AQSh dollarini talab qilib, avans sifatida 5 ming AQSh dollarini olgan 3 nafar shaxs ushlandi. Qo'lga olingan shaxslarning biri hokim yordamchisi, yana biri esa qishloq xo'jaligi bo'limi xodimi lavozimlarida ishlagan. 2023 yil 11 iyul kuni Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i nomiga ariza bilan murojaat qilgan fuqaro Kogon tumani Nurafshon mahallasining hokim yordamchisi o'zining tanishi orqali hokimlik balansida bo'lgan zaxira yerlardan jami 40 gektar yer maydonini elektron auksion orqali 500 million so'mga sotib olib berishini aytib, evaziga 10 ming AQSh dollar miqdordagi pullarni talab qilayotganligini bildirib, qonuniy chora ko'rishni so'ragan. Mazkur arizaga asosan Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati, jinoyat qidiruv boshqarmasi, korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurash bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida hokim yordamchisi va uning tanishi Buxoro shahar Jomi ko'chasidagi savdo do'konida ariza muallifidan talab qilgan 10 ming AQSh dollardan avans sifatida 5 ming AQSh dollarini olgan vaqtida ushlandi. Shundan so'ng ularning bergan ko'rsatmalariga asosan tezkor tadbir davom ettirilib, Buxoro tumani Rabotqalam mahallasida Kogon tumani hokimligi qishloq xo'jaligi bo'limida ishlovchi shaxs 5 ming AQSh dollar miqdordagi pullarni olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Hozirda holat yuzasidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. İçki İşler Vazirligi markaziy apparatida xizmat qilib kelayotgan ayol xodimlar o'rtasida sportning badminton va shashka turlari bo'yicha musobaqa bo'lib o'tdi. İçki İşler Vazirligi tarkibiy bo'linmalari Birlashgan Kasab Uyushma Qo'mitasi bilan hamkorlikda İçki İşler Vazirligi markaziy apparatida xizmat qilayotgan ayol xodimlar jismoniy va jangovar tayyorgarligini oshirish maqsadida İçki İşler Vazirligi JAR sport sog'lomlashtirish kompleksida sportning badminton va shashka turlari bo'yicha musobaqa o'tkazildi. Mazkur musobaqada vazirlik markaziy apparat sohaviy xizmatlari, jazoni ijro etish departamenti, qorovul qo'shinlari, xalqaro aeroportlarda xavfsizlikni ta'minlash bo'yicha qo'shinlari, transport va turizm obyektlarida xavfsizlikni ta'minlash departamenti hamda Ichki ishlar vazirligi akademiyasi ayol xodimlaridan tashkil topgan jami 72 nafar ishtirokchilar qatnashdi. Badminton bo'yicha o'tkazilgan musobaqa yakuniga ko'ra 3-chi o'rinni kichik serjant Ma'mura To'xtayeva, 2-chi o'rinni kichik serjant Iroda Utigenova, 1-chi o'rinni Dildora Tursunova egalladi. Shoshka bo'yicha kechgan aql gimnastikasi bellashuvlarida 3-chi o'rinni Saftor Zarnigor Ergashova, 2-chi o'rinni kichik serjant Iroda Utigenova, 1-chi o'rinni kapitan Laylo Hazratqulova qo'lga kiritdi. Musobaqa yakunida g'olib xodimlar orkestr sadolari ostida O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi tarkibiy bo'linmalari rahbarlari hamda Birlashgan Kasab Uyushma Qo'mitasi tomonidan ta'sis etilgan esdalik sovg'alari va diplomlar bilan taqdirlandi. Do'stona va qizg'in bahslarga boy bo'lgan musobaqa tashkilotchilar va ishtirokchilarda unutilmas taassurot qoldirdi. Dasturimiz orqali e'tiboringizga havola etilgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi. İçki İşler Vazirliği bilan bog'liq ma'lumotlarni internetdagi rasmiy saytimiz va ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarimiz orqali olishingiz mumkin. Osoyishtalik hamrohingiz bo'lsin. Salomat bo'ling.